assalomu alaykum sizga bir narsani eslatish uchun necha marta harakat qilish kerak masalan nima qilsa siz doim diqqatli turasiz masalan hey bola ko'zingga qara deb tanbeh berilsa sizga nechi marta shunday tanbeh berilsa keyin diqqatli bo'lasiz bir martaa diqqatli bo'lasizmi savolda qiyin ikki martada uch martada bitta hikoya aytib beraman hozir bir odam rosa qimmat mashina olibdi yaqinda o'qib qoldimda endi aytib bersam foydali bo'ladi deb o'ylayapman yaguar deydimi jaguar deydimi deydim. oshanaqa rosa qimmat mashina olibdida va osha kirgani mahallada mashinani haydarkan boyagi bolalar moshina orasidan yo'l chekkalarida faraz tasavvur qiling yo'lni ikki chekkasida avtomobillar mashinalar park qilingan ya'ni o'shalarni orasidan biror yosh bolalar yugurib qolmasin deb sekin haydab ketyapti ayni paytni o'zida mashinasini go'zalligidan qimmatbaholigidan ichidan bir mazza qilyapti endi ikkita maqsadda diqqatli birinchisi birovni urib ketmay deyapti ikkinchisi mashinamga ziyon yetmasin deyaptida lekin qaradiki bir tosh uchib kelib moshinasiga qars etib tegdi yo'l bo'lsa bunday pastlikdan tosh uchib kelib kim otganini ham ko'rmadi mashinadan g'azab bilan tushdi va boyagi park qilingan moshinalarni sha tosh kelgan tomonga bordi bir bolacha turdi bolani ko'tarib shu yerdagi moshinani kapotini ustiga qo'ydida seni aqling joyidami endi sen hozir necha pullik mashinani ishga yaramaydigan holga olib kelding bilasanmi men buni ta'mirlatish uchun qancha pul sarflayman deb boyagi butun boyagi ichidagi g'azabini mashinasini necha pullik turishiniyu u endi u bir aybdor mashina bo'lib qolganiyu uni narxi tushganiyu uni tuzatishga qancha pul ketishi u hammasini aytib boyagi bolani juda abgor qilib tashladida keyin boyagi bola o'ziga kelib amaki amaki men rosa ishora qildim lekin hech kim to'xtamadi keyin tosh otishga majbur <laughs> bo'ldim meni bir <laughs> nogiron akam aravasida pastga qulab ketdi qattiq yaralandi men kuchim yetmayapti uni ko'tarib aravasiga o'tqizishga aravasini olib tushdim lekin o'zini o'tirg'iz olmayapman aravasiga qancha odamlarga qo'l ko'tardim hech kim meni ishoralarimga qaramadi shuning uchun tosh otishga majbur bo'ldim siz akamni ko'tarib aravasiga o'tirg'izishga menga yordam berasizmi dedi boyagi odam qotib qoldi tushdi yiqilib yotgan u yor bu yer qonigan bolani akasini o'zini aravachasiga o'tqizdi cho'ntagidan oppoq ro'molchalarini chiqarib qonigan joylarini artdi boyagi kichkina bolacha tosh yotgan bola nima qilishini bilmadi indamasdan akasini aravasida sudrab ketdi bu yaguvorni egasi sekin shoshmasdan mashinasiga borib o'tirdi va yana shoshmasdan haydab ketdi va juda uzoq yurdi bilasizmiki nima bo'ldi u hech qachon o'sha tosh tekkan joyni tuzattirmadi remont qildirmadi bilasizmi nimaga bu saboq hech qachon esdan chiqmasligi uchun qaysi saboq hech qachon odamlar bir narsani bunga tushuntirish uchun ahvollarini anglatish uchun qiyinchiliklarini tushunarli bo'lishi uchun bunga bir tosh otish majburiyatida qolmasin undan keyin odamlar yordamga chaqirish majburiyatida qolmasin u darajaga bormasdan odamlarni da muammolarini ko'rish his qilish ularga yordam berish doim doim esida turishi uchun u joyni remont qildir biz nima hissa chiqaramiz bu hikoyadan olloh azivajala har doim bir narsani to'g'ri qilarkanmiz noto'g'ri qilarkanmiz bir shaklda biz bilamiz aslida bizga bildiriladi lekin biz shoshib chopib havolanib yurganimiz uchun biz u muammolarimizni hayotimizga kelayotgan bir muammolarni ko'rmaymiz agar kelgan bo'lsa ularni yechimini topmaymiz keyin qayerdandir şun, bir qattiq tosh kelib tegadi bizga shuni tushunishim tushunib yetishimiz uchun bir joydan tosh ottiradi keyin tushunib yetamiz agar diqqatli bo'lganimizda edi de, bizga u toshlar kelib tegmasdi taqdir yo'limizda u toshlar uchishga majbur bo'lmasdi tushuntira oldimmi ya'ni bundan chiqaradigan hissamiz shu bizga kimdir ovozni chiqarib qaysidir bir harakati bilan yordam so'rashini kutmasligimiz kerak bu birinchisi ikkinchisi agar hayotda yashar ekanmiz diqqatli bo'lmasak o'zimizni hayotimizga e'tiborsiz bo'lsak shoshib hovdirab dovdirab havolanib ha, kibrlanib dimog'lanib yashasak qaysi bir kun bir joydan bir tosh uchib keladida aqlimizni joyimizga tushirib